Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Ushbu video darsligimizning mavzusi tayanch harakatlanish sistemasi a'zolari, ularning tuzilishi va fiziologiyasi haqida. Ma'ruzachi Qurbonali Erkayev. Demak, tayyor bo'lsangiz, biz darsimizni boshladik. Tayanch harakatlanish sistemasi o'z nomidan aytib turibdiki, ikkita qismdan tashkil topgan. Bular tayanch vazifasini bajaruvchi suyaklarimiz va harakat vazifasini bajaruvchi muskullarimizdir. Demak, ikkita qismdan iborat bo'ladi. Shunda navbatda darsimiz ham ikkita qismdan iborat. Demak, birinchisi suyaklarimiz, ya'ni tanadagi suyaklarning jamlanmasi skeletni hosil qiladi. Skelet so'zi Yunon tilidan olingan bo'lib, quritilgan degan ma'noni anglatadi. Demak, suyaklar skeletni hosil qiladi. Tanadagi suyaklarning vazifasi mavjud. Suyaklar bizning tanamizda qanday vazifalarni bajaradi? Bular quyidagilardir. Tayanch, ya'ni mushaklarimiz, ichki organlarimiz uchun suyaklar tayanch vazifasini bajaradi. Ikkinchi vazifasi himoya. Masalan, bosh miya qutisi bosh miyani himoya qilib turadi. Yoki umurtqa pog'onasi kanali orqa miyani, ko'krak qafasi esa yurak, o'pka, yirik qon tomirlar va ma'lum bir guruh bezlarni himoya qilib turadi. Yoki chanoq bo'shlig'i jinsiy organlar va siydik ayirish a'zolaridan siydik qopini himoya qilib turish vazifasini bajaradi. Keyingi vazifasi qon hosil qilish. Suyaklarimiz aynan uzun naysimon, kalta naysimon va g'ovak suyaklarimizdagi qizil ilik hisobiga qonning shakli elementlari eritrositlar, leykositlar va trombositlar hosil bo'ladi. Tuz deposi. Depo o'zi bu to'planadigan joy degan ma'noni anglatadi. Demak, suyaklarda mineral tuzlar qattiq modda ko'rinishida to'planadi va organizmga kerakli bo'lgan vaqtlarda mana shu depodan sarflanadi. Bundan tashqari tuzlar suyaklar uchun qattiqlik berish vazifasini ham bajaradi. Demak, odam skeleti 206 ta suyakning bir kishidan hosil bo'ladi. Bu suyaklardan 36 tasi tog', 85 tasi juft suyaklardir. Suyaklarning joylashishiga ko'ra klassifikatsiyasi. Demak, tanadagi suyaklar qaysi tananing qismida joylashganligiga ko'ra bir nechta guruhga ajratiladi. Bular quyidagilardir. Bosh skeleti, ko'krak qafasi, umurtqa pog'onasi, qo'l skeleti va oyoq skeletidir. Demak, tanadagi suyaklarni joylashgan o'rniga ko'ra mana shunday guruhlarga ajratamiz. Bulardan birinchisi bosh skeleti. Bosh skeleti 23 ta suyakning bir kishidan hosil bo'ladi. Bosh skeleti ham o'z navbatida ikki guruhga, miya qutisi va yuz suyaklariga bo'linadi. 23 ta suyakning 8 tasi miya qutisini hosil qilsa, qolgan 15 tasi bu yuz suyaklarini hosil qiladi. Demak, miya qutisi suyaklari. Bularga 2 ta tepa suyagi, 1 ta peshona suyagi, 1 ta ponasimon suyak, 1 ta ensa, 2 ta chakka va bu yerda ko'rsatilmagan bitta g'alvirsimon suyak kiradi. Mana shu 8 ta suyak miya qutisini hosil qiladi. Yuz suyaklarini esa quyidagi suyaklar hosil qiladi. Bular pastki jag' 1 ta, yuqorgi jag' 2 ta, burun suyagi 2 ta, yanoq suyagi 2 ta, dimoq suyagi 1 ta. Ya'ni undan tashqari ma'lum bir guruh suyaklarimiz ham mavjud. Bu yerda ko'rsatib o'tilmagan. Umuman olganda yuz skeletini 15 ta suyak hosil qiladi. Umurtqa pog'onasi. Umurtqa pog'onasi bu odamning markaziy tayanch qismi hisoblanadi. Tanamizda 33-34 ta umurtqa mavjud. Bulardan bo'yin umurtqalari 7 ta, ko'krak umurtqalari 12 ta, bel umurtqalari 5 ta, dumg'aza umurtqalari 5 ta, dum esa 4 ta 5 ta umurtqadan hosil bo'lgan. Ko'rinib turibdiki, umurtqamiz bir tekisda emas. Agar odam tanasi bo'ylab vertikal chiziq o'tkazadigan bo'lsak, mana shu notekisliklarni ko'rishimiz mumkin.
Lekin umuman olganda mana shu notekisliklar bo'lganda ham tanamiz bir tekis. Demak, biz tug'ilgan paytimizda, ya'ni bola tug'ilgan paytida umurtqasida hech qanaqa egilmalar bo'lmaydi, umurtqa bir tekis bo'ladi. Keyinchalik hayoti davomida bu egilmalar hosil bo'ladi. Masalan, bola boshini tuta boshlaganda bu 8-10 haftalikka to'g'ri keladi. Bunda bo'yindagi birinchi egilma lordoz, ya'ni oldinga egilish paydo bo'ladi. Bu boshning og'irligi hisobiga amalga oshadi. Keyinchalik 5 oylikka kelganda bolada o'tirish ko'nikmasi hosil bo'ladi. Bunda esa ko'krak umurtqalarida orqaga egilma kifoz paydo bo'ladi. 1 yoshga kirgan bolalarda esa yura boshlaydi. Bunda esa beldagi oldingi egilma lordoz, dumg'aza dumdagi orqa egilma kifoz paydo bo'ladi. Demak, mana shu tabiiy egilmalar barcha normal qad-qomatga ega bo'lgan odamlarda mavjud. Ko'krak qafasi skeleti. Ko'krak qafasi skeleti quyidagi suyaklardan tashkil topgan. Bular 12 ta ko'krak umurtqasi, 12 juft, ya'ni 24 ta qovurg'a va bitta to's suyagi. Biz qovurg'alarni quyidagi guruhlarga ajratamiz. Bular 7 juft, ya'ni 14 ta chin qovurg'a. Nima uchun biz bularni chin qovurg'a deb atadik? Chunki bu 7 juft qovurg'aning barchasi tog'ay orqali to's suyagi to'g'ridan to'g'ri kelib birlashganligi uchun. 3 juft 6 ta soxta qovurg'a. Bularning soxta qovurg'a deyilishiga sabab, ya'ni 8-chi, 9-chi, 10-chi juft qovurg'alardir. Bular tog'aylar orqali o'zaro birlashadi va bularning tog'ayi kelib 7-chi qovurg'aga birlashadi va 7-chi qovurg'a orqali bular ham to's suyagiga birlashgan. Ya'ni to'g'ridan to'g'ri emas, 7-chi qovurg'aning tog'ayi orqali to's suyagiga birikmoqda. Shuning uchun soxta qovurg'a deyiladi. 2 juft qovurg'a esa yetim qovurg'a deb ataladi. Chunki bu qovurg'alar to's suyagiga birlashmaydi. Qovurg'alarning uchi qorin muskullarining orasida erkin holatda yotadi. Keyingi suyak to's suyagi. To's suyagi quyidagi 3 qismdan tashkil topgan. Bular yuqorgi dasta, o'rta tana va pastki qilichsimon o'simtalardir. To's suyagi go'yoki xanjarga o'xshaydi. Shuning uchun yuqorgi qismi dasta deyiladi, o'rta qismi tana va pastki qismi 3, ya'ni qilichsimon o'simta deb ataladi. Qo'l skeleti. Qo'l skeleti 2 ta qismdan tashkil topgan. Bular kamar suyaklari va erkin suyaklar. Kamar suyaklariga, demak, 2 ta kurak suyagi kiradi. O'ng qo'limizda bitta, chap qo'limizda bittadan kurak suyaklari mavjud va 2 ta umrov suyagi kiradi. Kamar suyaklari nomidan ma'lumki, o'sha qo'lning erkin suyaklarini tutib turish, ya'ni ushlab turish vazifasini bajaradi. Erkin suyaklarga quyidagi suyaklar kiradi. Bular 2 ta yelka suyagi, ya'ni har bir qo'limizda bittadan, 2 ta bilak, 2 ta tirsak, kaft usti suyaklari yoki bilak uzuk suyaklari ham deb ataymiz, 16 ta bo'ladi. Kaft 10 ta, barmoqlar 28 ta. Bu yerda yozilgan suyaklarning soni 2 ta qo'lni umumlashtirilgan holatda yozilgan. Qo'lning kaft qismiga e'tibor beramiz. Mana o'sha kaft usti qismi, ya'ni bilak uzuk 8 ta suyakdan tashkil topgan. Masalan, o'sha chap qo'limizda 4 ta suyak birinchi qatorda, 4 ta suyak ikkinchi qatorda. Kaft suyaklari mana bitta qo'lda 5 tadan, barmoq suyaklari 14 tadan. Birinchi bosh barmog'imiz 2 ta suyakdan tashkil topgan, qolgan 2-chi va 5-chi barmoqlar ular 3 ta falanga suyaklardan tashkil topgan bo'ladi. Oyoq skeleti. Oyoq skeleti ham xuddi qo'l kabi 2 ta qismdan tashkil topgan. Bular kamar suyaklari va erkin suyaklar. Oyoqning kamarini bitta chanoq suyagi hosil qiladi, lekin bu chanoq suyagi barcha umurtqali hayvonlar singari 3 juft suyakning, ya'ni 6 ta suyakning harakatsiz birikishidan hosil bo'lgan. Bular yonbosh, qov va o'tirg'ich suyaklari. Bu suyaklar o'zaro tog'ay orqali birikkan. Bu yerda ham ko'rishimiz mumkin, ya'ni bitta yaxli chanoq suyagi, ya'ni 6 ta suyakdan hosil bo'lgan va sariq rangda dumg'aza umurtqalari, ko'k rangda dum umurtqalari tasvirlangan. Endi erkin skeleti, ya'ni erkin suyaklar.
Bular kiradi. 2ta soğan, 4ta boldir. Ya'ni bitta oyoqda, bitta katta boldir, bitta kichik boldir bo'ladi. Umumiy 4ta boldir 2ta oyoqda. Tizza qopqog'i 2ta, kaft usti yoki tovon suyaklari deb ataymiz. 14ta, har bir oyog'imiz 2tadan. Kaft suyaklari 10ta, barmoq suyaklari 28ta suyakdan tashkil topgan. Demek bu oyoq skeleti edi. Endi suyaklarning bir kishi bola tug'ilgan vaqtida, ya'ni ilk chaqaloqlik vaqtida tanasida 300 ta suyak mavjud. Bu suyaklar keyinchalik o'zaro birikib ketishi natijasida 206 ta suyak qoladi. Suyaklar qanday yo'llar orqali birikadi? Bular harakatchan, yarim harakatchan va harakatsiz birikishlardir. Harakatsiz birikish o'z navbatida 2 ta guruhga, chokli birikish va choksiz birikishga ajratiladi. Demek ko'rib chiqamiz. Harakatchan birikish bu bo'g'im orqali amalga oshadi. Bunda bo'g'imning 3ta quyidagi qismi mavjud. Bular bo'g'im yuzasi. Bir suyakning bo'g'im yuzasi qavariq, ikkinchisiniki botiq shaklda bo'ladi. Ya'ni suyaklar bir-biriga mos ravishda birikishi uchun bo'g'im yuzasi tog'oy moddasi bilan, ya'ni tog'oy bilan qoplangan. Keyingisi bu bo'g'im bo'shlig'i. Bo'g'im bo'shlig'i maxsus bo'g'im suyuqligi, ya'ni sinovial suyuqlik bilan to'lgan. Bu sinovial suyuqlik 2ta suyakning ishqalanish kuchini kamaytiradi. Va oxirgi 3-chi qism bo'g'imni o'rab turuvchi bo'g'im xaltasi yoki bo'g'im kapsulasi deb ataladi. Bu ham bir turli to'qimadan tashkil topgan bo'ladi. Mana shu 3 qism bo'g'imni hosil qiladi. Harakatchan birikish qo'l va oyoqning erkin suyaklariga va pastki jag' uchun xosdir. Ya'ni bo'g'im hosil qilib birikish. Endi keyingi birikish. Yarim harakatchan birikish bu umurtqa pog'onasi suyaklariga xos. Umurtqa pog'onasi suyaklarining har bir umurtqa oralig'ida maxsus disklar bo'ladi va mana shu umurtqa tanalari atrofida esa paylar bo'ladi. Mana shu paylar yordamida umurtqa suyaklari o'zaro yarim harakatchan birikkan. Ya'ni bu yerda harakat cheklangan. Oldinga va biroz orqaga egilish, o'ng va chap yon tomonlarga egilish mavjud. Bu yerda boshqa turdagi harakatlar, aylanish harakatlari masalan mavjud emas. Keyingi birikish bu harakatsiz birikish dedik. Harakatsiz birikish 2 xil, chokli va choksiz. Chokli birikish bu miya qutisi suyaklariga xos. Miya qutisi suyaklari o'zaro ko'rib turganingizdek, mana shunaqa tartibdagi choklar bilan birlashgan bo'ladi. Choksiz birikish bu chanoq suyagi va yuz suyaklariga xos. Bunda suyaklar o'zaro dastlab tog'oy yordamida birikadi, keyinchalik esa mana shu tog'oy yo'qolib, bu yerda ham suyaklanish paydo bo'ladi. Mana shu hisobiga suyaklar harakatsiz, ya'ni choksiz birikkan bo'ladi. Demak, bu suyaklarni birikishi edi. Suyaklarning shakllanishi, ya'ni o'sishi, rivojlanishi. Suyaklarning o'sishi bu 2 xil usulda boradi, ya'ni 2 xil jarayon bilan suyaklarning bo'yiga o'sishi va suyaklarning eniga o'sishi. Suyaklarning bo'yiga o'sishi bu suyakning yuqori qismidagi, ya'ni suyaklarning uchidagi tog'ay bilan bog'liq. Mana shu tog'aylarning hisobiga suyaklar bo'yiga o'sadi. 20-25 yoshgacha. Suyaklarning eniga o'sishi suyakni tashqi tomondan qoplab turuvchi biriktiruvchi to'qima, ya'ni suyak usti pardasi yoki periost ham deb ataymiz, mana shu modda bilan bog'liq. Periostda, ya'ni suyak usti pardasida juda ham ko'p qon tomirlar bo'ladi. Mana shu qon tomirlarining ozuqasi hisobiga suyaklar eniga o'sadi. Suyaklarning bo'yiga o'sishi yana qaytarib o'taman, tog'oy bilan bog'liq. Suyaklarning o'sishi uchun somatotrop gormoni, ya'ni gipofizning oldingi bo'lagidan ajraladigan o'sish gormoni kerak bo'ladi. Undan tashqari normal o'sish uchun kalsiy karbonat va kalsiy fosfat tuzlari yetarli bo'lishi kerak. Mana shu moddalarning hisobiga suyaklar normal o'sib balog'atga yetadi. Shu bilan birinchi qism video darsligimiz o'z nihoyasiga yetdi. Savollaringiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring. Kanalga obuna bo'lishni unutmang.